22-ci il yanvar-iyun oyları davomida o'z kimyo sanoat aksiyadorlik jamiyati ijro apparatiga tushgan jami murojaatlar soni 294 tani tashkil etib, shundan 73 tasi yuridik shaxslardan, 221 tasi jismoniy shaxslardan kelib tushgan. Jami murojaatlarning 41 tasi qanoatlantirilgan, 253 tasi bo'yicha tushuntirish berilgan. Murojaatlarning 104 tasi ishga kirish, 30 tasi mineral o'g'it eksporti, 30 tasi homiylik yordami ko'rsatish, 27 tasi qonun va tartib buzilishlari, 25 tasi mineral o'g'it sotib olish, 14 tasi ish haqini oshirish va olish, 12 tasi hamkorlik qilish, 10 tasi debitor va kreditor qarzdorlik, 4 tasi konvertatsiya, 38 tasi boshqa masalalar yuzasidan kelib tushgan. O'zbekiston Respublikasi prezidentining virtual qabulxonasi orqali 2022 yil 1-yarim yillikda jamiyatimizga jami 116 ta murojaat kelib tushgan. Shulardan 11 tasi qanoatlantirilgan, 102 tasi bo'yicha tushuntirish berilgan. 3 tasi tegishliligi bo'yicha yuborilgan. Murojaatlarning aksariyati Navoiy, Qashqadaryo, Toshkent va Farg'ona viloyatlari hamda Toshkent shahrida yashovchi fuqarolarga to'g'ri keladi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining xalq qabulxonalari orqali 2022 yil 1-yarim yillikda jamiyatimizga jami 3 ta murojaat kelib tushgan. Shulardan bittasi ijobiy hal qilingan, 2 tasi bo'yicha tushuntirish berilgan. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi orqali 2022 yil 1-yarim yillikda o'z kimyo sanoat aksiyadorlik jamiyatiga jami 46 ta murojaat kelib tushgan. Murojaatlarning aksariyati yuridik shaxslarga tegishli bo'lib, ularning 21 tasi mineral o'g'it eksporti, 10 tasi mineral o'g'it sotib olish yuzasidan, 6 tasi ishga joylashish, 4 tasi hamkorlik, 5 tasi boshqa masalalar yuzasidan kelib tushgan. O'zbekiston O'z kimyo sanoat aksiyadorlik jamiyati boshqaruv raisi tomonidan 2022 yil 1-yarim yillikda Maksam Chirchiq aksiyadorlik jamiyati va Dehqonobod kaliy zavodi aksiyadorlik jamiyatida O'z kimyo sanoat aksiyadorlik jamiyati boshqaruv raisining birinchi o'rinbosari tomonidan Navoiy azot aksiyadorlik jamiyatida jamiyat boshqaruv raisining o'rinbosari tomonidan va ularning o'rinbosarlari tomonidan sayyor qabullar o'tkazilgan. Sayyor qabullar davomida 27 nafar fuqaro qabul qilingan. Jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlari jamiyatning ijro apparatida ko'rib chiqilgan hamda qonunda belgilangan muddatlarda murojaatlar mualliflariga javob berilgan. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'ling.